gullardan berishi darak. Yuragimga olov yoqadi, yuragimga olov yoqadi. Uchib ketmayman kapalaklarim, yolg'iz qo'ymang olingiz yodga. Chok emasdir lozim tikkanlar, chok emasdir lozim tikkanlar. Hamroh edi singlimga ko'zgu, ming bor ochar bahor quchog'in, ming bor yashnar, ming bor chechaklar, ming bor. Lek qaytarmu bolalik chog'i, uchib ketgan o'lka falaklar. Yurgan yo'ldan aslo yurmay hech qachon. Bugun o'z qilmishimdan pushaymon. Eshikdan kirib kelishadigan bo'lsa, ikkovlarga ham shart topib tashlamagan lozim. Nega bo'ladi? Yolg'izgina farzandidan kechalari qayerlarda yurib, kimlar bilan do'stlashib, nimalar qilib yurganini aqalli bir marta ham so'ramagan. Oqibatda hayot yo'llarda adashib qolgan men bechorani tiriklay mana bu ko'ristonga tiqqan ota-onani otib o'ldirmay yana nima qilishim kerak? Seni maqtay olmasin tayin, senga shuncha chiroy bergan kim? Aytib ber, uni maqtay. Sevgi desam faqat sen desam, sening bilan yashasam qalbim. Kechir meni nozli malagim, seni maqtay olmasam tayin. Senga shuncha chiroy bergan kim? Aytib bergin uni maqtayin, aytib bergin uni maqtayin, aytib bergin uni maqtayin. Yaxshiman dedim-ku, oyi yaxshimi? Hech yaxshi o'xshamayapti. Buning bitganga o'xshaydi. Vaqt shu. Vayronadan asro! Hammasi xato. Endi bu ahvolalarning foydasi yo'q, opa. Fojiali oldirib, o'g'lingiz yomonlar odasiga qo'shilib yurishdan avvalroq olishingiz kerak. Boshlang meni bunday hayotga,